Yana hayotda ko'p ko'ryapmiz, aka uka teskari. Aka uka bir-biriga mehri yo'q. Bittasi qiynalsa, bittasi yordam bermayapti. Sabab nima? Sabab o'rtada xotinlar. Siz ham uylaning-da. Yoningizda anu xotin paydo bo'lib qolgandan keyin ukam jinday qiynalib qolibdi, shunga shu 1-2 so'm pul so'rayapti, shunga berib qo'yay, mana shu oyligim chiqsa 5 million oyligingiz 2 million shu ukamga beraman dengda xotinni oldida. Agar soliha xotin bo'lsa, Xudodan qo'rqqan xotin bo'lsa aytadi, dadasi to'g'ri o'ylabsiz deydi. Bering, qiynalyapti ukangiz hozir deydi. Yo akangiz deydi, farqi yo'q endi. Agar lekin fosiqa ayol bo'lsa, Xudodan qo'rqmaydigan, Qur'ondan, oxiratdan bexabar bo'lsa, va aksar ayollarimiz shunday bo'lib qolyapti. Aka ukani teskari qilib qo'yayotgan xotinlar bo'lyapti-da. Shu 5 million oyligim chiqadi, shu 2 millionni ukam so'rayapti, qiynalib qolibdi, kantiraga to'layotgan yo'l kirasi va hokazo o'qiyapti desa, er xotinlar nima deydi? A dadasi o'zingiz bolangiz ham bor deydi. O'zimizni bolalar ham bor, o'zimiz ham qilishimiz kerak. Gilam bu oy oyligingizdan gilam olishni reja qilib qo'ydim. Bu oy anu parda zakaz qilib qo'ydim. Oyligingizni aqaba qilmang endi, harakatni qilsang endi ukangiz deydi. Qilyapti, kim qilmayapti hayotda harakatni? Hamma qilyapti. Lekin bu rizq ekanda, to'g'rimi? Bu rizq ekanda, azizlar, birodarlar, Xudoni berishi ekanda. Shunaqa ayollar ham yo'q emas hayotda.